Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamolloh Ochilov. Hurmatli tomoshabinlar, Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbek Shoim ko'prikdamiz. Mana Xalbek firmasiga chiroyli tinig'idan semental, galishten, rossiyskiy hamma turidan keldi. Kelaverasizlar, u uzoqda turgan semental mana 2 ta, 3 ta, 4 ta shuna semental sigirlari kelibdi va rossiyskiy sigirlar kelgan. Bugun bir kun bo'lyapti kelganiga, bular hali o'ziga kelgan yo'q. Sürpriz mallar kepti, hakiki udarlardan. Az alayı bar kursatardı mı? Her bir bar mıydı yaptı? Kese, ben yani kinetler gözler şeyde kurul olurdu yaptı. Tanıklardan kildi o da kalasın. Simental sorugarlar gibi, baş gigantlar gibi. Yani. Ben uzakta dur kursatı görüyoruz. O tarafta rasistik sigirle gibi, yani, dahşetler. Rasistikler 30 litre gibi. Yani. 30 litre süt verildi gibi, rasistik sigirle kepti. Halbek, ona kadar sigirler kem ha? Bir kun davomasini chiqaramiz. Bir kun mana o'zaki bo'lsa, bular chiqaramiz aka. Hozirgi holati ham ko'rib turganlaringiz, uzoqda bo'lsa ham shunaqangi bir idealni ko'rinib turibdi. O'zim ham qiziqdim shu mollarga. Xudo xolasa kelaverasizlar, agar kimgadir semental sigir yoki rossiyskiy kerak bo'lsa, shved hamma turidan bor, xudo xolasa mana kelaverasizlar. Sifati zo'r narsalar mana shu yerda mana. Sigirlarga oid bo'lgan narsalar. Hammaga omad tilaymiz, kelaverasizlar. Kelganda yebishsa sog'ligi, bo'g'ozligi hamma yog'ini ko'rib olishlaringni tavsiya qilaman. Qayerda mol osalaring ham yeb ichsa sog'ligini ko'rib olinglar. Rossiyadan kuzatib boradigan aka-uka opa-singillarimizga omad tilaymiz. Nima yaxshi niyat qilgan bo'lsalaring, Alloh niyatlaringizni yetkizsin. Sog'-salomat yaxshi kelib olinglar. Yo'lda safarda kelayotganlar yaxshi kelib olsin. Hammaga omad tilaymiz. Faqat omad.